Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн Ноокаттын аралында бир өзгөчө улагы күчтүү, мына өзүңүздөр көрүп турган Сүйөркул деген саяпкердин аты экен. Сүйөркул ака ушул атты өзү таптап, историясынан бери мага айтып берди. Бул ат мындай өтө жөнөкөй ат болгон экен башында. Атты ушунча деңгээлге жеткирип, туугандар, мына өзүңүздөр Ой, көрүп yechib турасыздар. Мына жүргүзүп каласың. У ертең тепасын чеч. Мыкты мындай байгелерди алган ат экен. Ушул аттын эми маалыматын Назар ака бир мүнөздөп берсин, аттын турган турпатын көрсөтөлү. Назар ака, ассалому алейкум. Alaykum assalom, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tinch keldingizmi? Xudoga shukur, Rahmat, aka, kelib sog'lik, oldik. Bola chaqalar tinchmi? Allohga shukur. Ot xudo xohlasa Орлик uyat qiladigan ot emas. Aka, бул Орлик, бул Ноокаттын намусын коргоочу ат экен, ака. No'xatni nomusini qo'rg'agan, Orolimizni nomusini qo'rg'agan ot bu. Бул ат Xudo xohlasa- Ноокатта чаппаган балбан болбосо керек. Ha, polvonlar ko'pi joldiraydi. Aka, otni bering, olib bering bizga, biz chovaylik deydi. Biz yo qo'y, o'zimizga qarashli endi hali знаменитый polvonlarga berib choptiryapman, to'g'risi. To'g'risi. Ot xudo xohlasa borgan joyida quruq qaytmayapti. Bo'lmadi deganda bir echki yo bir qo'yga soladi. Ha, бул аттын эми өзгөчөлүгү кандай? Кириши күчтүү. Kirishi вообще kuchli. Жылоодо. Jilovda boradi, qamchi etmaydi, jilovda boradi. Ha, эми байгелери кандай байгелер? Baygelar mana hozir ko'rib turibsiz, ikkita oltin quvur turibdi qo'limizda. Bir moshina, yana bitta oltin quvurishi moshina olgan bolada qolgan. Endi tiyinlarini, oqchalarini hisob yo'q. 5000, 10 000, Sovrini ko'p. 8 sovrini ko'p. Aytyapman, borgan ularda quruq qaytmaydi. Kecha Manas Niyozov ulog'ida ham o'rtada yuribdi. Manas Niyozov u otiga ulog'ida mingdan emas, 2000, 3000 ot bo'lib ketdimi, bilmayman. Aka, ол Shunda ham hazil ham ot kelmadi. O'sha yerda o'rtada yuribdi. Пилдей пилдей аттар келди го. Кошулуп Yurdi. Аралап жүрдү го. Yurdi. O'zi polvon berib qo'yib, otdan topolmayapti. Men ko'rib qoldim, birovdek minib yuribdi. Otni olib chiqdi, olib oldim. Ака, айтың эми, бул аттын жашы канча? Bu otni yoshi 12 yashar. 12 жашар. 12 yashar. Ulog'i tonmoy. Улак таамай. Tonmoy, hech uyat qiladigan ot emas. Любой jiyinga bor solib chopib ko'rib olaveradi. Азыр эми бир атты мындай зардасын көрбөйлүбү минип? Mayli, mayli, mayli. Болобу, ака? Bo'ladi, bo'ladi, juda Bo'ladi. bo'ladi. Бир кеңири жерге чыгалы. Bo'ldi. Машина уткан экен, мына байгелер көрүп турасыздар. Baygalar o'ta ko'p. Боюнун бийиктиги бир 60ка барып калабы же? Boradi, boradi. 60 ga yetib yetmasdi. Жетип жетпес бою бар экен да. 25 жогору экен. Ана, ака, меніңше талак чабабызбы? Bo'laveradi, taloqqa chiqib. Айдаң, ака. Hadi, hadi. Орлик деген ат экен. Ушул атты сатууга коюп атат. Mana chotayog'i kengligini qarang, yurishini. Бааларын баардыгын айтып, сиздерге Haydaver, hayda, hayda. маалымат берип. Айдай бериң, ака. Мына, достор, ат дагы келип калды, Орлик. Эми, ака, бунун, ака, баягындай багуу процесси, суутуу процесси кандай болгон? Ya boquvi endi shu el boqqanda yaxshi yemni arpa boqib, arpa, bug'doy berib boqqanmiz. Suvutida endi mehnat ko'proq qilganmiz. Ot kechasi kunduzi ko'p minganmiz. Көп минилет, а? Ko'p minilgan. O'shuning uchun ot ko'ryapsiz. Chiyroq bo'lib qolgan. Hayd desa ketadi. Любой jiyinga boradi, qaytmaydi. Кайтпайт. Qaytmaydi. Баягындай жүрөгү тоо экен да бул аттын. Yuragi sapsim to'q. Тоо экен да. Jo'vosh degani sapsim aytmay qo'yasiz. Yosh bollar minsa ham un chiqmaydi. Taqaga, boshqaga hamma yoqqa jo'vosh, sapsim jo'vosh. Таза карабайырдан экен, а? Toza qorabayir. Аргыны жок. Arg'ini yo'q, toza. Ден соолугу жагынан? Den sog'lig'i denasida turadi u. Туяктары таптаза. Top toza. Мына жанар Орлик. Өтө Жаныбар. Улактын атын издегендер. Эми бул, ака, баягындай чет жака чыкса, экинчи иштей турган ат болуп. Erkin, ha, orqani ot bo'lib qoladi-da. Orqani ot bo'lib Orqani ot bo'lib qoladi. Biroq o'zimizda oldi otlar bilan ham tepa-teng ishlayveradi. Баягы чоң аттар менен тең тең иштейт. Tepa-teng. Ha, cho'ng otlar ba'zilari borib olsa ham bu boradi o'sha o'rta. To'rpoq ustiga shu boradi. Өтө ыкчам экен да жаныбар. Ha. Эми мына жоочтуктары кандай? Jo'voshdagi sapsim jo'vosh. Yosh bola ham kelib minaveradi. Bemalol putini bor, bu taydan ham o'tsa ham u chiqmaydi. Sapsim jo'voshman, qarang. Hech qilish Сүйөркул ака, өзүңүз такаш экенсиз, буну башкача такаласаңыз керек, а? Shunaqa o'zgacha taqalaydi buni. Караңыздар, сонда туяктарын. Ot zo'r, xudo xohlasa. Атты бир чаппайлы, ака, о жактан өдө. Ha, o'daga qarab hayda. Жеңилдигин бир сыйра сынап коелу. Оозу орто эле болуш керек. Ha, ovozi o'rta. Uloq tushganda sapsim qochib yuboradi. Башкачабы? Sapsim qochadi. Айда. Hayda, qo'yaver. Qiv deb qo'y. Мына, достор, Орлик. Камчын деле сүйбөсө керек. Ya qamchi sapsim suymaydi. Без qamchi haydaydi. Без камчы. Без qamchi haydaydi. Эми, ака, элге баасын айтсаңыз керек, а, бул аттын, а? Bahosini aytamiz, xudo xohlasa. Баасын канча деп коесуз? Bahosini 7000 dollar kichkina kami bor deymiz. 7000 доллар. 7000 dollar. Ар кандай жыйынга чабап Har көрүп, qanday jiyinga solib ko'raveradi. Салып көрүп ала берет, а? Endi biz buni sotamiz deb o'y ham yo'q edi. Endi mana. Yaxshilikqa otasini opasini umraga jo'natishga niyatga qilib qo'ygan ekan. Shunga sotib o'shunga ishlataylik deyapmiz. Жакшылык нерсеге Жакшылыкка. Жумшайт экенсиздер да. Yaxshilik ishlatamiz deb niyat qilganmiz, shunga harakat. Мына достор, тааныгандар болсо, мына роликти көрүп алам дегендер болсо, алдыдагы номерлерге чалып сураңыздар. Бүгүнкү чыгарылышта эми 7000 доллар дедиңиз, кайсы номерге чалып байланышат, ака? 500 bilan Э? 52 Аха. 41 31 degan nomerga. 41 31ге чалып сүйлөшөрөт, ака. Анда эмесе, достор, Ноокаттын аралындагы орликтин толук маалымат сиздерге айтылды. Ат жаккан болсо, чалып сүйлөшүңүздөр. Болду, ака, соодаңызга береке болсун. Rahmat. Ат кимге барса да буйрсун, ака. Ош областы, Ноокат району, Жийде айылынан чыккан палван Башира палвандын уулу Руслан палван. Руслан палвандын астындагы минген ат Ноокаттан, Аралдан Сүйөркул Саямкердин Орлик деген аты менен Руслан Чүдөкан бери каратып. Бир жакшы дуба кылыкам. Азамат, Ноокаттан Сүйөркулдун Орлик деген аты менен. Руслан, чыгабы? Амин. Адилет ака, ушул жерде ушунча элди чогултуп, чоң жыйын берип атасыз. Алла Таала эхсандарыңызды кабыл кылсын, а. Дайыма ушинтип жүзүңүз жарык болуп жүрө бериң. Дайыма балдарыңыздын озунун көрүп. Ноокат району, Көкбел айылынан чыккан палван Санжар палван. Санжар палвандын астында минген ат Санжар. Oraldan! Va Oraldan Suyarqulni oti! Suyarqulni oti Oraldan! Oraldan Suyarqul. Orli degan oti! Сүйөркулдун аты келиптир, машалла. Браво, Санжар. Men uka, men vrachga men mindiruvdim. Sanjar min desam, aka olib boravdi, min dedim. Ablaga so'rib qo'y. Mana ot tashladi. Mana shu ot tashladi. Men otim tashladi. Ey, Nexia bergilami? Ey! Ey, Nexia bergile.